yetim va ota onasining qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalar uchun hududlarda yaratilgan sharoitlarni o'rganish maqsadida bola huquqlari bo'yicha vakil qashqadaryo viloyati kitob tumanidagi beshinchi mehribonlik uyiga bordi afsuski u yerdagi sharoitlar umuman talabga javob bermaydi mebellar eskirib ketgan oshxonadagi vaziyatni esa ta'riflashga til ojiz mahsulotlar sifati buzilgan karam rediska kartoshka va noklar chirib yotibdi go'sht rangi ham o'zgargan rasmda ham ko'rsa bo'ladi bolalar yog'li karam sho'rvaga qo'l ham tekizishmagan ikkinchi ovqat deyarli yeyilmagan oshxonaning sanitariya holati umuman yaxshi emas hattoki idishlar ham yetishmaydi bolalarga alyumin krujhkalarda choy beriladi lekin bu krujhkalarning ushlashga quloqlari yo'q issiq choyni bolalar qanday ichishi mumkin tibbiyot stomatolog xonasi bemorlarni alohida davo xonalarining tagi beton qoplamali bo'lib zax bosib yotibdi bolalarning bo'sh vaqtini o'tkazish uchun ham yetarli sharoitlar mavjud emas mebellar eskirgan holatni o'rganish uchun tuman prokuraturasidan vakil chaqirildi va mavjud kamchiliklarni bartaraf qilish yuzasidan mutasaddilarga majburiy ko'rsatmalar berildi bizga berilgan ma'lumotga ko'ra oliy majlis senati tomonidan maxsus ishchi guruh tashkil etildi va hozirgi kunda bu bo'yicha o'rganish ishlari olib borilmoqda biz esa bu mavzuga yana qaytamiz